Avvalambor assalomu alaykum. Men Omonboyev Shahzod, Toshkent viloyati suv ta'minoti AJ metrologiya bo'limining bosh mutaxassisi bo'laman. Bugun ko'rsatib beradigan suv hisoblagichlarimiz haqida ma'lumot berib o'tamiz. Suv hisoblagichlarimizning afzalligi hamda o'rnatilish tartibi va bir martalik tamg'alar haqida tushuntirib o'tamiz sizlarga. Suv hisoblagichlarimizning ko'rinishi mana shunday tartibda bo'ladi. Ya'ni qo'yilish tartibi bu bypass liniya hisoblanib, buni o'rtasiga, ya'ni zulfun qo'yiladi. Ikki tomonlama yon tomoniga zulfun o'rnatilib, suv hisoblagichlarimiz ko'rinishi shu tartibda bo'ladi. Suv hisoblagichlarimizning ko'rinishi turli xil ko'rinishlardan mavjud bo'lib, ya'ni zavod har xil zavodlarga ajratiladi. Ya'ni chetda har xil davlatlar markasi hisoblanadi. Ularning afzalliklari haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, suv hisoblagichlarimizning suv hisoblagich bilan suv hisoblagichsiz qo'yilgan iste'molchini farqi juda katta bo'ladi. Agarda siz xonadoningizda suv hisoblagich bo'lib turib, chetga bir oy, ikki oy muddatga chiqib ketadigan bo'lsangiz, suv hisoblagich bo'yicha sizga hisoblanadi. Agarda suv hisoblagichsiz hisoblanadigan bo'lsa, ya'ni odam soni boshiga hisoblanib, sizga katta qarzdorlik olib kelinishi mumkin. Shu tartibda o'tiladi. O'rnatilish tartiblari mana shunday bo'ladi. O'rnatilish tartibini aytib o'tadigan bo'lsak, ya'ni bu yerda strelkamiz orqali ko'rsatib o'tiladi. Ya'ni kelayotgan linadan, ya'ni xonadonga kiradigan linani bo'yicha o'rnatilish tartibi bo'ladi. Va o'rnatilish tartibida yana bir narsaga e'tibor berishingizni so'rab qolamiz. Suv hisoblagichni har bir do'kondanmi, biron bir magazindanmi oladigan bo'lsangiz, birinchi navbatda uning tamg'a raqamiga, ya'ni tamg'asiga va muddatiga, muddati o'tib ketmaganligi bo'lish kerak bo'ladi. Muddati o'tib ketmaganligi bo'lish kerak bo'ladi. Bunga har bir korobkada bo'ladi. Korobkada ochganingizda suv hisoblagich va suv hisoblagichning taloni hamda eksentriklar bo'ladi. Bir martalik tamg'a orqali tamg'alab qo'yiladi. Agarda sizda go'standart, ya'ni qiyoslov muddati kelingan holatda siz yagona darcha orqali murojaat etib turib, suv hisoblagichni almashtirmoqchi bo'lsangiz, bunda birinchi navbatda ya'ni har bir filiallarimiz tomonidan, suv ta'minoti tomonidan kelinib, suv hisoblagichlaringizni yechishdan oldin bypass linadan o'chirilib, ya'ni tamg'a raqami olib tashlanib, ikki tomonlama bypass linadan o'chirilib, suv hisoblagichingiz yechib olinadi. Yechib olingandan so'ng qiyoslash muddati, ya'ni 15 kun ichida ko'rib chiqiladi. Bunda ya'ni har bir suv hisoblagichni yig'ilish muddati bo'ladi, ya'ni go'standartdan o'tkazish muddati bo'ladi. 3 kun muddat ichida go'standartdan o'tilib, ya'ni tarqatilish muddati ichida har bir iste'molchiga yetkazilib, ya'ni yaroqli chiqqanlik bo'yicha ma'lumot beriladi. Yaroqsiz chiqqan bo'lsa, qaysi punkt asosida ma'lumot berilishi ko'zda tutilib o'tadi. Suv hisoblagichingiz ya'ni buzilgan taqdirda sizda birinchi navbat qilinadigan ishimiz, masalan, suv hisoblagichimiz tomayotgan vaqtida, bu birinchi navbatda siz zulfun orqali, ya'ni suv hisoblagichga tegmagan holatda zulfun orqali zulfunni o'chirib qo'yib, ya'ni har bir hududning kontrollerlari mavjud bo'lib, kontrollerlarga suv hisoblagichdan tomayotganlik haqida ma'lumot berishingizni so'raymiz. Hisoblagichlarimiz quyidagi holatlarda buzilishi mumkin: to'g'ri o'rnatmaslik, suv tomishi va orqaga aylanib ketishlari, sovuq kunlarda suv hisoblagichimizning iloji boricha, ya'ni har xil sintifonlar bilan o'rab qo'yilishi, yerdan 15-20 santimetr balandroqqa. Agar chuqurlikda bo'ladigan bo'lsa suv hisoblagichimiz, uni har xil sintifon orqali uni o'rab qo'yishimiz mumkin bo'ladi sovuq kunlarda. O'ralgan taqdirda ham bunga birinchi nazorat bo'yicha plomba qo'yilganligi, ya'ni plombaga tegilmagan holatda, suv hisoblagichimizni ekran qismiga tegilmagan holatda o'rab qo'yishingizni so'raymiz. Iste'molchi qay holatda suv tarmog'idan uzib qo'yilishi mumkin? Agarda iste'molchining qarzdorligi mavjud bo'lsa, suv ta'minoti xodimlari tomonidan borilganda undirilmagan taqdirda suv hisoblagichini, ya'ni bypass linalari orqali yopib, ya'ni bir martalik tamg'adan qo'yilib, qarzdorlik undirilgunga qadar
su tarmog'idan uzib qo'yiladi. Agarda su tarmog'idan uzib qo'yilgan iste'molchi o'z boshimchalik bilan bypass linani, ya'ni bir martalik tamg'amizni olib qo'yib su tarmog'iga ulanadigan bo'lsa, bir baravardan 5 baravargacha jarima qo'yiladi. Keyingi videolarimiz ulgurchi va yuridik tashkilotlarini su hisoblagichlari bo'yicha o'rnatilish tartibi va afzalliklari haqida tushuntirib o'tamiz.